Hello everyone. Hammaga salom. Bugun biz ko'krak bezi saratonini erta aniqlash haqida gaplashamiz. Men doktor Arun Kumar Giri New Delhi'de joylashgan Akash Healthcare klinikasida jarrohlik onkologiyasi bo'limi direktoriman. Hammangizning xabaringiz bor, ko'krak bezi saratoni eng ko'p uchraydigan saraton turidir. Mamlakatimizda ayollarda eng ko'p uchraydigan onkologik kasallik bu ko'krak bezi saratoni. Va bu holatlar soni kundan kunga ortib bormoqda. 1960-70-80 yillarga nisbatan taqqoslaydigan bo'lsak, bugungi kasallikka chalinish holati ancha yuqori. Taxminan har 13 ta ayoldan bir nafari hayoti davomida ko'krak saratoni bilan kasallanadi. G'arbiy yarim sharda aniqlangan saratonning aksariyati dastlabki bosqichda, hatto payqab bo'lmaydigan hollarda aniqlanadi. Ular screening usuli bilan aniqlanganda bemorlarning omon qolish darajasi 90% dan yuqori. Afsuski, mamlakatimizda ko'krak bezi saratonining aksariyati taxminan 50-60% 3-chi va 4-chi bosqichda aniqlanadi. Rivojlangan saraton kasalligida biz turli xildagi va qimmat davolash usullaridan foydalanishimiz lozim. Ko'krakni saqlab qolish darajasi pasayadi. Agar rivojlangan bosqichda aniqlansa, ko'krakni olib tashlash foizi ortadi. Shuning uchun kasallikni erta aniqlash juda muhimdir. Agar siz ko'kragingizda biron bir o'zgarishlarni his qilsangiz, ya'ni og'riqsiz bo'lsa, paydo bo'lsa, ko'krak shakli va hajmi o'zgargan bo'lsa, ko'krak qafasidagi o'zgarishlar, ko'krak qafasining tortilishi yoki ko'krak qafasidan suyuqlik oqishi sodir bo'lsa, iltimos shifokoringizga murojaat qiling. Kasallikni erta aniqlash juda muhimdir. Yoki saraton erta bosqichda aniqlansa, saqlanish darajasi juda yuqori bo'lsa, ko'krak saqlanib qolinadi, davolash qisqaradi va davolanish narxi nisbatan kamayadi. Shuning uchun iltimos sog'lig'ingizdan xabardor bo'ling va ko'kragingizda biror bir o'zgarish bo'lsa, shifokorga ko'rsating. E'tiboringiz uchun rahmat.